Ko'pchilik uchun yanvar oyi o'lik mavsum hisoblanadi, lekin tarmoqli biznes uchun emas. Agarda siz qo'shimcha daromad qilishni istayapsiz, lekin nimadan boshlashni bilmayapsizmi? Unda meni eshiting. Men Siberian Wellness kompaniyasining hamkoriman. Hozir bizning jamoamizda ajoyib imkoniyat bor. Smart Start aksiyasi. Bu aksiya faqat yanvar oyi uchun. Hammasi oddiy. 100 ballik mahsulot xarid qilasiz va Klub 200 ga kirasiz. Klub 200 ga oldin kirish uchun 200 ballik mahsulot xarid qilish kerak edi. Hozirgi Smart Start aksiyasidan foydalanib, siz atigi 100 ballik mahsulot xarid qilasiz va Klub 200 ga qo'shilasiz. Bu yerda ajoyib imkoniyatlar bor. 25 foizlik keshbek va tekin sovg'alar. Asosiysi esa men qanday qilib ish boshlashni sizlarga o'rgataman. Agarda mening jamoamga qo'shilishni istasangiz, videom tagida kontaktlarim bor. Men bilan bog'laning. Sizlarni esa jamoamda kutib qolaman. Meni yo'qotib qo'ymaslik uchun esa kanalimga obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.